Ya, boyvachcha. Hammangni choraging 3-4 chiqibdi, sharmandalar. O'zi botanika ma'lum rus tili bilan matematikadan kiradida, yana bolalar o'zlashtirolmayapti deb qo'yadi. Obid, geometriya daftaring qani? Mani? Tarixchi. Mani? Jo'ra, bitta общий da 8 ta fanni tutasan, e. A bu ham meniki emas, Nozikni xotira daftari. Uyga vazifa jurnali boshidan Abdullayev. Obid, nima sen hech uyga vazifani tayyorlab kelmaysan? Ha, meni familiyam Chedan-ku, men navbatim kelguncha tanaffus bo'lib qoladi. O, ana tanaffus bo'ldi. Abedga pirani yeymizmi yo ko'chik yeymizmi? E, jo'ralar, abidga zo'r narsa qilganman. Yangi qo'shig'im ne sho'xi televotqale yoqsa yoqmasa hamda. O, bitta Niagaran do'shisi bo'lganda yomon ketdi. Oh, oh, oh. Obid, одно dagi yurak yo'lchisi senmisan? Ha, adasini erkasi senmi, Latofat? Ha, друзья tashlab qo'y. Друзья tashiyman, xohlasang bir umr sen bilan yashayman. O, statusli gap bo'ldi-ku. Bolalar jim o'tiringlar, maktabga komissiya kelgan. Ha, onalarni ko'rsa 9 yildan beri komissiya keldi deb eshitamiz, lekin biror marta o'zini ko'rmadik. Bironta ko'rgan odam bormikan o'zi? Yo, bolalar, keyin dars jismoniy tarbiya, ketdik, futbol o'ynaymiz. Futbol yo'q. Tashqarida yomg'ir, hamma shashka o'ynaysan. Voy Nozik, qo'ling muncha oppoq. Kecha ikkilagan kirni qo'lda yuvganman, shuncha oppoq. A bu kir jonivorni bo'yincha bilan ham ish qilamabsiz-da. Bolalar, keyingi darsinglar odam anatomiyasi. Ma'lumlaring rayonga ketgan. Ikkita-ikkita bo'lib shovqin qilmasdan sekin chiqib ketinglar. O, mana shu gapni sevaman-da. E, rasmchi kelyapti. Dugon rasmga tushishga koftang berib tur. Menikimda oq ketmayapti-da. Menikini yoqasi kim? E, qandaycha past qizlarsizlar, e, undan ko'ra Sunrise ishlatinglar, hidi ham zo'r. Yapon texnologiyalari asosida Rossiyada ishlab chiqarilgan. Qayerdan olsak bo'ladi? Ana uzun marketdan korzinkadan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Jo'ra, men ham Sunrise ishlataman. Yuvganda kiyimlarim top-toza bo'ladi. Lekin kiyganimdan keyin kiyimlarim yana darrov kir bo'lib qoladi. Ha, unda jo'ra sen bitta yaxshilab cho'milishing ham kerak ekanda. Davay to'planish, videoga rasmga olaman. Ha, bu uka oqshom kiysa ichidan ham oq kiyish kerak-da, qo'yag'i. Latani ko'tarish, to'g'ri ushlash g'ijim bo'lib qolmasin, men kesolmayman uni. Ey, Indirjit, bo'yningdagi trosni yech, ochkini ham yech. Baribir kompyuterda kallam kesib kastim qo'yaverasiz-ku. Bo'lmasa mana yaqingni tiq, bo'yningni ko'rsat, po'latni kastim shimidan qo'yib beraman. Dugon, soching nega yoymading? Past patak bo'lib qolibdi, shunga urib oldim. Chotki turib olasiz, singlim. Nimadir chaqyapti-da. Patakni bekitibsan, lekin mana bitta bekitolmabsan-da, dugona. Aka, men rasmimni birinchi qo'yib bering. Menikini birinchi qo'yib bering. Stop. Hammani vinetkasida o'zi birinchi o'rinda turadi. Hamma vinetkani pulini berish 7000 so'mdan. Ya menga vinetka kerak emas. Menga kerak emas. Kun keladi, kun keladi. 7000 so'mga ololmagan vinetkalaringni 1000 dollarga ham topolmaysanlar. Ey sinfdosh do'stlarim, ko'zdan oqar yoshlarim. Mana bugun hammaning ko'zida yosh. Qo'limdan ushlama, mol. Ajralishar bir-biridan sinfdosh. Ey, sinfning eng xunuk qizi men bilan qolib ketdi. Men bu bilan chiqmayman. Maktab binosi ham. Men kim bilan chiqaman? Barnoma kechikayapti. U hali ham salonda tanlazlanyapti ekan. Sen chiqaver, u baribir bo'yni kir borlar bilan birga chiqmaydi. Yur sassiq. Lentani ko'yidan, oldinlarim bo'yidan, Andijonga yetolmay, misolingni o'yidan. Lentani ko'yidan, oldinlarim bo'yidan, Farg'onaga yetolmay, misolingni o'yidan. E, Sumbula, sen ham salonga bordingmi? Ha, ishlamayaptimikan? Ey, og'zingni jop. Ya, hazil, hazil. Salonchini pudrasi kam ekanmi? Nimaga? Beting oppoq, bo'yning qop-qora bo'lib qolibdi-ku. Bugun ichishni tashladik, vipsloyni boshladik. Endigi so'z navbatini uyda egasi taomga beramiz. Marhamat. Ha, mana bitiruvgacha yaxshi bo'lyapti. Lekin bedani bosmalaring, olmani jemalaring. Birovingni ko'rib qolsam oyog'ingga chilik qilaman. Ana Mag'firat qizi ham chiroyli qiz bo'pti-ya. Ana Mag'firat opani qizi Aziza ham chiroyli, lekin oyog'ida juni borda, jo'ra. E, birgacha qiz bola ham shetib aytaman, sal ibo hayo bilan ayt. Tuk de. Ha, o'sha tukini olib kelsin-da выпускной ga, ye? Bolalar, chiroyli turinglar-da. Bir haftadan keyin uylaringga kassetasi keladi. Ko'rdingmi, birgacha hali shunaqa kunlar keladi, kameraga tushsang uyingga kasseta emas, xat keladi. Uzr do'stlar, bugun ikki. Ichsam ham xunuk ko'rinyapti-ku. Ertaga tashlaymiz, gul bazmini boshlaymiz. Gul beraman, chang etib, bitta o'pay, gang etib. Menga. Qaynonangga gul bergan qo'ling sinsin, qaynoning eshak qilmasin. Gul berdingiz yigitlarning sheriga, bo'ja bo'lay opayizni eriga. O'zingiz himoya ekan, o'zingiz chimo ekan. Tovuqqa don bermang, kukkulatib cho'qib oladi. 95 qizlariga gul bermang, cho'platib o'pib oladi. Qiynaydi hijron, uch kun qiynaydi. Osmonda kaptar, qo'limda daftar, to'qqizani bolalari maymundan battar. Ajdahoni dimi bo'lgancha xo'rozni kallasi bu. E, burgacha одноклассник dagi statusing emas, gulbazmi? O, statusimni o'qigan ekanda, nikim ham zo'r, qizlar ovchisi. Kasbimdagi gul desam, uvasi cho'ntak ekan, to'qqizani o'g'il qiz hammasi tentak ekan. Hamma valsga devona bachchalar. Toyir, anchadan beri senga bitta gap aytmoqchi edim. Men seni yaxshi ko'raman. Senchi? Beni tutam yıldızlar. Gapirmasang gapirma. Botirga tegib ketaman. Onasini emsin, buni ostida deb sevishimni ham aytolmadim. Po'lat, masofa saqla, masofa saqla. E, chuchima bu, undan ortiq nari mahallaga borib o'ynab kelaymi? Muhabbat yaprog'in. O'zi oyoq to'lajun qo'lidan ushlatmaslikka o'ylayman. Aka, ummondan bo'lsin, disketega qilamizda. Kachkani qutaruv. Esinglarga tushdim, bolalar. Balalay повтор bo'lsin. از کدام سفر، از کدام شباهنگ بخوانم که در دل تو نشینم، غم دل تبچینم. Давай, давай. Maktabni ham bitirdik, endi qayerga o'qishga topshiramiz, jo'ra? Конечно, Profi universitetiga 13 tadan ortiq yo'nalishlari bor. Talabalarga 6 milliongacha stipendiya beradi. 25-may kuni dahshat katta kampus ochilyapti. E, hozir kallasi ishlagan hamma bitiruvchilar полный Profi universitetiga o'qishga topshiryapti. Jo'rajon, miyamda majlis ketibdi. Biz har xil viloyatdamiz. Qanday qilib bitta joyda выпускной qilishimiz mumkin, e? E, birgacha men senga sumalakda ham aytdim. Pulini olgandan keyin kerak bo'lsa Marsda ham birga выпускной qilasan. Mana Toyirjon, 9 yil birga o'qigan sindoshlaringizga so'nggi so'zingiz. Albatta, bunday payt hayajondan og'izga gap ham kelmay qoladi. Boravering. Ha, onang nimagi buni ostida deb sinfdoshlarga so'nggi so'zni ham aytolmadim. Meni kutasanmi, bila? E, tur yo'qolay, yag'ir, men boshqa sigirga tegaman. O'zingni bilib, pataksach, endi shu gapingga siqilib ummon deyishadi o'ylayapsanmi hech qachon? E, Obid, siqilma. Qizlar o'zi hammasi bevafo bo'ladi. Ol mana 50 grammni. Endi esa shu sinfga 9 yil dars bergan ilm, ziyo bulog'i ustozimizni taklif qilamiz. Keling, ustoz. E, ustoz sizni so'zga chaqiryapti. Mehr nuri yog'ar doim. Okey, shu bilan talabachilik serialimiz tugadimi? Ha, bolalar, tugadi, bugun final. E, пополнение счет. Birinchi sezon tugadi shekilli. Okalar, katta sinf bachalari kelyapti. E, muzikang pasaytir. Katta sinf tubanlar keldi. Endi kuchugingdan qo'rqadigan ahmoq yo'q. E, sheringni ham g'ajiyman. Muhabbat. Biz выпускной da bo'lmasak, выпускной ham bo'lmaydi. Свет o'chir. Oy! Ey, essizgina. Barno kelmadida. E, muzika pasaytirmasang, hozir svet yana o'chadi. Tushundingmi? Jara, katta sinf bachalari yana kelibdi. Sen birinchi sevsan-ku, bor gaplash. E, kurrachalarni tushunman bularga. Bittada jirtib tashlayman hozir. Давай. Bu yoqqa keldi. Давай. Tashlandi qo'limdan hatto g'am dardlar. Endi bugundan ko'chilsin. Bo'ldi, gaplashdim. Muzikani sal pasaytir ekanmiz. Shikammidi menga hozir. Sokin tur. Aka, bilmaysizmi, Barno kelmasmikan? Kaseta ertaga tayyor bo'ladi. Sinfdoshlaringizga oxirgi so'zlaringiz, Po'latjon. Hali sinfdoshlaringni, o'qigan maktabingni, senga birinchi qalam tutqazgan ustozingni juda ham ko'p sog'inasan desa, ishonmas edim. Hozir shampanskini ochaman. Lekin hali sizlar bilan xayrlashmasdan turib, sizlarni sog'inyapman. Birinchi do'stlik, birinchi muhabbatim. Men sizlarni umrimni oxirigacha unutmayman. Sinfdoshlar, men sizlarni juda-juda qattiq yaxshi ko'raman. Ay ko'zim! Onang demgir to'qqizani bolalari avvalo mollidilarim, mollig'incha qolsanlar. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larni. Ey sinfdosh, ey sinfdosh, unutma do'stlaringni. Eslab yuraylik maktab chog'larni.